assalomu alaykum uz kanali a'zolari uzoq tanaffusdan so'ng bizada ajoyib yangilik bor tez orada switch svecho tokenlari savdoga chiqish kutilmoqda ya'ni tokenlar yaratiladi To'liqroq qilib aytganda protokoli orqali birga bir nisbatia yaratiladi deb va'da berilgan edi bu sanaga ham oz vaqt qoldi shu maqsadda biz video qilishga qaror qildik e, Videolarimizni chiqmay qolganining bir nechta sabablari bor chunki bozor quladi Bitcoin narxi ham boshqasi ham shu sababli bizada vaqtida yaxshi proyektlar bo'lmaganligi sababli biza videolarni chiqarmay qo'ydik yaxshi proyekt chiqqan paytda video albatta chiqadi shuni unutmanglar xo'sh svechka haqida videolarimiz mana uch oy oldin ham chiqarganmiz listing iyun oyida edi lekin undan keyin qoldirildi hozirda esa sentyabrni o'n uchinchi sanalariga to'g'ri kelib o'tiribdi demak hozir bu işte, haqda bir nechta hamyon ochishlar va boshqa ma'lumotlar haqida berib o'taman bu haqda keyinroq yana video qilamiz demak svechon e, hammada bor mana shunday holatda turibdi hammada mana bu yerda ko'rib o'tiribsizlar ana shunaqa bo'limlar bonuslar va boshqa mana bu yerda svetchcoin haqida ma'lumot bergan işte, sentyabr oyida nima bo'lishi bu yerda to'liq o'qishlaring mumkin va mana shu yerni o'zida siz hamyon yaratasiz do'stlar bu hamyon yaratib bo'lganman hamyon yaratishda sizga maxfiy kod boradi Iı, bu maxfiy kodni siz mana shu yerga kiritasiz kodni kiritganingizdan so'ng man kodni ko'rsatmayman chunki u kod mani hamyonga kirish kodi hisoblanadi shu sababli u narsani ko'rsata olmayman lekin qanday qilib -is sms kelishi ni ko'rsataman hozir birinchi navbatda mana shu yerdi yaratasizlar yaratganlaringdan so'ng sizlarga elektron pochtalaringga xat boradi o'sha elektron pochta xatini hech qachon yo'qotmasliklaring kerak nimagaki agar pochta xatini yo'qotsanglar taom u ham umuman kirolmaysizlar ichidagi pullaringiz ham yo'q bo'lib ketadi hozir topamiz xo'sh mana xuddi mana shunaqa elektron pochta xati keladi mana eslarinni unutmanglar yigirma oltinchi aprel kuni ochgan ekanman hamyonimni ko'pchilik ochmagan ochganlarni ham ko'pchiligi nima qilishini bilmaganda elektron pochta xabarini o'chirib tashlagan ekan o'shalar xato qildi chunki endi svech chiqara olmaydi bu xat bir martagina berilarkan man so'radim yo'qotganman deb man ham o'ylagandim yo'q bor ekan bu narsa o'sh agar shunday bo'lsa agar ruslar sotib olibdi agar kimdan kim o'chirib qo'ygan bo'lsa smsni ruslarga sotib yrsin akkauntini maslahatim shu shu orqali pul ishlab olishi mumkin а так boshqa paytda pul ishlab bo'lmaydi bu yerda mana bu yerda svet ham hamynlaringizga yo'llanma bor ya'ni sizlar hamoga mana shunaqa kodlaringizni beradi mana shu yerda login qilib kirasizlar bu kodga e'tibor bermanglar bu kod ming marta terzangiz ham ishlamaydi chunki bu kod bir marta ishlaydi xo'sh mana shu yerda hamyonlarzga kirish nuqtasi bo'ladi bu yog'i endi ko'rsatmayman chunki bu yerda 12 tali so'zlarga o'xshagan so'zlar beradi o'sha narsalar o'qilib ketadi sizlar shuni bosganlaringizda ni birga bir o'zi avtomatik ketadi bosganlaringizda xuddi mana shunday menyu chiqadi o'zingizniki biz sizning siznii boshqarish uchun eng yaxshi oson yaratdik hamyo'nni yaratganidi e'lon elin qilmoqdi. demak mana shunday qilib bosasiz avtomatik svet valet vech valet kirib ketadi bu mana ko'rib o'tiribsizlar bu o'zi avtomatik ulanadi shu narsani ham unutmanglar mana bu yerda pul yuborish bo'limi keyin bu yerda foiz ulushi bu esa sotish bo'limi bu yeda depozit bo'limi xuddi shu tartibda bular tez o'rda ishlaydi o'n besh kun qo'ldi o'n olti kun desak ham bo'ladi o'n uchinchi sentyabrda nasib bo'lsa hammasi biz kutganday kun yaqinlashib kelayotganini ma'lum qilsak bo'ladi svech mana shu yerda to'liq o'tadi hammasi sizda qancha bo'lsa agar bu yerga qanday kirish mumkin degan e, mana bu yerda ko'pchilikda hatto balans ko'rsatayotgan ekan buni sababi e, ilovadan bo'lishi mumkin e, ilovani yangilab ko'ringlar iloji bo'lsa agar bu yerda qanday qilib kirasizlar bu yerda bor yo'g'i akkauntlaringizga login qilishingiz kifoya avtomatik tarzda ikkala hamyonlaringiz bir biriga ulanadi bo'ldi boshqa narsa yo'q bu yerda hozircha coin mana shu narsani qilmoqda maslahat switch svechonni ishlab olishni birinchi navbatda mana shu yerda hamyo'ni yaratishlaringiz kerak va avtomatik tarzda qolganlarni ham davom etishlaran mana bu yerda kunlik switch coin ham beradi har xil bonuslar yana qo'shib qo'ygan mana bu yerda dikki ikki bonus kunlik ikki boks bonus, bonus, bonuslari va bundan tashqari daş, video ko'rishlar orqali e, beriladigan bonuslar va boshqalar bor e, kimga ma'qul bo'lsa ishlab olish mumkin ko'pchilik skam deb yotgan ekan bu narsani ogohlantirib o'tay skam bo'ladimi boshqa narsa bo'ladimi buni bizga umuman qizig'i yo'q biz shunchaki telefonini bir burchakka osib o'rnatib qo'yganmiz bizga daromad keltirib qo'yishi mumkin bu narsa man bu narsadan juda katta daromad kutib o'turibman xudo xohlasa umid qilamizki yaxshigina foyda beradi bu narsa demak xuddi shunday bu narprotokol bunga hamkorlik sifatida ishlayapti Shu bundan tashqari global mahsulot sotib olishlaring ham mumkin bemalol lekin man sizlarga maslahat beradim bu narsani saqlab qo'yinglar ko'pchilik tokiani sotib yubordi hamyoni bilan birga afsuski endi ular bu narsani qilolmaydi savdosi tugadi ularni sizlarga maqsad beraman o'n uchinchigacha nechta ishlab bilsanglar toin ishlashni maqsad bergan bo'lar edim xo'sh xullas video qisqacha va shu edi hamyoni qanday ochish haqida hamyo haqida tushuncha edi hamyon faqat o'n uchinchi sentyabr kuni ochiladi mana kominson hammasi hammasi tez orada tez orada deb o'tiribdi ko'rib o'tiribsizlar transfer u yoqdan bry şey. bu yoqqa o'tkazish ham hammasi osongina bo'ladi nasib bo'lsa niar protokol orqali birga bir nisbatda chiqadi deb o'zlari va'da berishgan umid qilamiz shu narsa va'dalari ustida turadi deb demak video shundan iborat edi qisqachagina video edi agar sizga manzur bo'lgan bo'lsa obuna qo'yishni unutmanglar xayr salomat bo'ling